Bu o'zimniki. Bu o'zingizni mashinangiz. Ha, bu o'zim mashina. Tukusiy mashina, maqtanish uchun Ha, emas. mashalloh. Ya, albatta. Yetib o'ylamansiz. Albatta, juda yaxshi mashina. Nasib etsin, Bu sog' bo'ling. Bu dadamniki. Yaqinda sovg'a Ha, qildingiz buni. yaqinda, yaqinda olib. Uni oldin haligi Haval miniydi. Uni tug'ilgan kunda. Bu buni ham yaqinda oldim. Ya, keyin bilishim bo'yicha Havalni ham sotib yubormagansiz. Ha, unga dadam katta akamga sovg'a qildi uni. Ha, mana. Katta akamga. Voy. Undan oldingi birinchi Cobaltni ikkinchi akamga sovg'a qilgan. Ikkinchi akamga. Dadam bergan. Shu dadam orqasidan hammasi mashinalar yozdi. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Umringiz uzoq bo'lsin. Bu yaxshi mashina ekanmi? Ha, Traversi? bu, ha, bu zo'r mashina. Haligi uzoq yo'llarga ham, boshqaga ham. Dadamga ham qilganman. Bilmasam, yurakdan taklif qilmaganman. Dadam mening degan kattaligi uchun minmagan. Keyin Ya, yurakdan taklif tozaligi qilmagan. bo'lib, yurakdan taklif qilmaganman deb o'ylayapman hozir. Minsangiz ham mayli. Ya, minas, Ko'ring, minasmi, lekin o'zimga oluvdim deganman.